шок. Хафа был шок. Хафа был шок. Хафа был шок. Hazırlarımız kan tüz bir rock. Kanlarınız oğru çıştan biz yirok. Ozmoz gongillerden kotarayı deyimiz. Bunun için asla hafa bulmayısız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kandı horatta ham sen kule bok. Zor tövüde bizni koreyin her hafta. Hazırlarımız ya hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Assalomu alaykum, xafa bo'lish yo'q dasturini kanda qilmasdan tomosha qiladigan aziz muxlislar. Sizlar bilan Abror Baxtiyarovich, homiylarimiz esa soqollanish etikasini targ'ib qilayotgan Liderman savdo belgisi, VF ichimliklari hamda Candy Gold shirinliklari. Biz o'z dasturimizni boshlar ekanmiz, barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni e'tibor bilan tomosha qilishingizni so'rab qolamiz. Demak, marhamat, efirda yana xafa bo'lish yo'q. O'tgan ketgan odamlarni farroshlik qildirishga harakat qildik. Aslida sizniki bo'lmagan, sizni narsalaringiz. Dilshodbek Kattabekov qanday qilib dalani o'rtasida paydo bo'lib qoldi? Azizlar, tozalikka barchamiz rioya qilishimiz kerak. Farroshlarning mehnatini ham hurmat qilishimiz kerak. Tasavvur qiling, siz ketayotganingizda bir farrosh kelib, iltibos narsalarimga qarab turing desa-yu, u ketishi bilan o'sha yerni xodimi kelib, sizga nima qilibsan? Ishlamaysanmi deb sizga zarda qilsa. Siz nima qilgan bo'lardingiz bilmadimmi, lekin bizni bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari har biri o'zigacha bir ish qildi. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Kechirasiz. Ma'lum narsalaringiz bu yerdan oling. Artilayman, bu yerda artilar. Siz shu yerda ishlaysizmi? Nega yolg'on gapirasiz? Oke, taniyman-ku. Kim? Sherigizmi? Yo, ishlasalaring bo'ladi-ku. Oke, chengni qarang, oke, mana artsalaring bo'ladi-ku mana. Tozalasiz bo'lmaydi bundan ko'ra turgandan. Yo, buni qo'lingizga olmanglar, buni kiyib olinglar, boshqa ko'rib bizga aytyapti hozir. Bular nimaga ishlamayapti deb. Yalis turan nima taqoz, oke ishib ketdi. Mana ham kiyimingizni kiyib oling, oke ishib ketdi. Nima qilasiz? Mana buni oling, oke mana. Mana bu chengni ko'rasizmi? Chengni qarang, oke. Artib qo'ysalaring bo'lmaydi, oke mana shunda. Hozir boshlar bizga jo'rayapti, oke. Bo'pti, yalis turan ishdan keyin kiyarsiz, oke. Mana taqib olganingizni qarang. Haq ketyapti, oke ishib ketdi. Kiyib olsangiz bo'lmaydi qo'lingizni. Menga bitta qora berib. Hozir kameradan qarab turib, shuni ishlang deyman. Pulingizni halollab olinglar, iltimos. Buni qo'yib qo'yganlaringni qaranglar. Hozir boshliq ko'ryapti bizga, hozir telefon qilyapti. Nimaga ishlamayapti bularni? Oke, olinglar bu yerdan iltimos. Artib qo'yinglar mana shu yerda. Men ishlamayman, oke? Mana shu olib qo'ysalaring bo'ladi-ku. Hop, shuni sizlar ishlaringmi, oke shu? Kimmish? Mana shu kimniki, oke? Sizlarniki? Mana turibsiz-ku, oke? Shu yerda ishlaysiz-ku, mana shu yerda ishlayman, bilasiz. Taniyman, kino, nima yolg'on gapirasiz? Mana qarang. Yo, kino, mana bu artib qo'yinglar deyapti, shunga ishlanglar, iltimos. Boshliq aytyapti bizga, hozir turdik, boshliq aytdi. Yo, kino, bilaman, har doim ishda hazillashib turasiz, lekin bundan hazil qilmang, iltimos, kino, boshliqlar aytyapti. Keyingi lavhamiz biz har doim tasvirga olishga o'rganib qolgan va biz uchun sevimli joyga aylangan ajoyib katta savdo markazida bo'lib o'tadi va u yerda biz odamlarda taqiqlangan narsalar bormi yo'qmi shuni tekshirib ko'ramiz. Tekshirgan paytimizda esa albatta ulardan taqiqlangan narsalar chiqadi. Bo'lmasam bu xafa bo'lish yo'q emas. Azizlar, bundan nima kelib chiqdi? Hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Oke,
Bir mi? Sen kim yavuz? Şu tekşir var ya bakayım. Oldu zeç var. Sen doğru. Ben tepeye çıkayım ya. Ha? Ya hop, maalesef şuna kırdışkı var mı? Bu ne bu? Benden çıkmadı. Kimden çıktı bu? Benden çıkmadı. Koy, bu da var. Şöyle de koy. Nooo. Çok güzel. Ben de piçoyuyorum. Sizden çıkarttın. Kattan buradayız. Ne yapıyorsun? Arkayızdan çıkmak. Hazırlaşmasın hazırlaşmasın. Ne piçoyu yapıyorum siz? Hazırlaşmasın. Okey, ben uzunca doğru adam mı? Soğuk kola burası. Ne abi yürgenim yok. Sizden çıkartmak hocam. Okey, ben uzunca doğru adam mı? Hop, ya gelin isminiz değil mi sizi? Yok. Gel, eşitin kapın mı? Okey, ben hazır kırdım ben. Eşitin bana kapın. Bıçağız manga mı? Bu bıçağını ben kolumda almayacağım benim. Boynumda almayacağım bıçağını. Anlıyorsunuz? Yok. Soğuk kola burası mümkün mü bilirsin? Ya çoğun çekiz zaman ben. Ne aldı? Sizden, okey. Bunlar mı? Bunlar. Bu? Soğuk kuralı bu. Bunlar kimas bu? Hop, siz çoğun çekizden çıkart diyor. Vay, ne yapıyorsun bu? Bunlar kimas bu, okey. Ya siz çoğun çekizden çıkart diyor mu? Kanak kılı bu. Kıçakı bu. Mümkün olmaz bu. Soğuk kuralı abiyoruz, mümkün olmaz koçada. Ne mutlu abiyoruz? Ben abir gelmiyorum, benden çıkıyorum. Ya çoğun çekizden çıkıyor mu? Kolum bomba şu diyor. Şimdi şuna kabran ye. Ye. Soğuk kuralım mı kaldı sizde? Bıçağını mı yapıyoruz? Ben de bıçağı yapayım. Ama ne çıkart diyorum. Pistoletler, soğuk kuralı yapıyoruz siz. Ya. Maklas mı? Ben soğuk. Sizden çıktı ya. Pistoletle o virüs benim abla. Ne çıkmadı? Bundan çıkardı bu. Ne o tadı kanka bu. Pistoletle o virüs. Kattan çıkardı. Hazırlaşmasın. Ne hazırlaşam ha? Ya ben de yok o bir bıçağı. Pistoletle o virüs. Bugun xafa bo'lish yo'q dasturini kameralar nishoni ostida ajoyib iste'dodli aktyor Dilshodbek Kattabekov. Biz Dilshodbek Kattabekovga nisbatan kichkinagina hiyla ishlatdik va Dilshodbek Kattabekovni bir katta korobkaga joylashtirib, dalani bir o'rtasiga olib borib qo'ydik. Bu narsani qanday qildik va nima uchun qildik va buning natijasida nima bo'ldi? Hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Qasrga yaxshisiz, insonlar yaxshimi, charchamasdan qanaqasizlar? Keldi yoki oldingizga? Eshitaman telefon qusruvchi, ochilish deganingiz. Shoshiling, joki tezroq olasiz. Dishot bilan yaxshisiz, aka. Ko'p san'atkorlar bilan. Xo'p. Siz eshitadi ko'pchiligi. Xo'p. Dishotbek Kattabek bilan bitta g'azalimiz bor. Nima g'azal? Bilsangiz, hali Dilshodbek Kattabekov hammani tug'ilgan kuniga korobka ichida boradi-da. Bitta tug'ilgan kun bor ekan, iltimos deb shunda korobkaga solib berishingiz kerak. Qo'yana o'zimiz olib ketamiz. Siz chet eldan kelgan mehmon deysiz, san'atkor deysiz. Juda ham jiddiy yondashishimiz kerak. Juda ham jiddiy yondashishimiz kerak deysiz. Xo'p, qaytib bormaydigan bo'lsa bo'ldi shu. Qadarga korobka ichida. Xafa bo'lib qolmaydim. Xafa bo'lishni ko'rsatdi, xafa bo'lmaydi. Okay. Yo, xafa bo'lmishdi emas, men endi.
Hiç narsa kılmayın. Biz özümüz yaklaşalımız koyalım. Kaçak, ozunu çakırış gireyim. Yok, ertek, okey? Ertek, abettek, çakırın. Bol, bol, bol. Keliştik, okey? Keliştik, keliştik. Biz maaşlı da katlar durduramız. Hafı buluşuk. Uni endi shart emas, oke, ko'ramiz, balki o'sha san'atkor bilan men o'zim ham keyin o'sha yerda karpodan chiqqanda ketib rasm pasini ko'ramiz. Yo, obvezatsiya, biz o'zimiz ham shart bo'lamiz. Bo'ldi, bo'ldi, oke. Yo, o'raqigan joyim, shart. Xo'p, oke. Amot kechirasiz, shu. Sog'ing, oke. Bo'ldi. Mana o'kira, qolmoq 15 minutdan telefonlashib, manzilani aytib ko'rib olamiz. Xo'p. Xafa bo'lishing. Yana urmardi. Assalomu alaykum. Mashtani qolib keluvdik-da. Машина ichida bo'lgan. Как раз ana qani ham to'g'rilab. Hatto. Munchiga. Ha, bola bor hozir o'zi gakratni ana. O'tirib kelyapti, ketoshgan. Kim o'tirib olasiz, mana bu. Ya, o'tirib olasiz, iloji bor. O'tirib olasiz. Yig'ilasiz. Yo, unaqa ko'p vaqt olmaydi. Aha. Shuna davasda shunda boramiz. Bo'ldi, nafas qilib qolmasa bo'ldi. Yo, sana qilib qo'yganmiz, atiladi. Nafas oladigan joylar qilib. Qarqiga o'xshamasa, yo, yo, mashdi. Kelganmi? Uni kelib bo'lgan bu shu yerda. Baba. O'tirib olasiz, mana. To'g'ri, biz deganini qolamiz. Okay, sochdi. Sal orqaga tortib qo'ying. Tushirib olasiz. Qani, yopib turmaysiz. Nə isə? Nəfəs yaxşımı? Tamam. Nəfəs yaxşı mənim axı oradan kirib tutsa oldu. Mən görürəm. Mən bu yol tərəfində ana qıb qoyğanmız nəfəs alışı. Joq qıb qoyğan. Yəni bunlar tepədən alır. Tepəm açıq, lakin bemalol heç. Bol bol.
Aleyküm. Ha? Ne kılıyorsun yok? Kimsen sen? Kanaka taraf ki. Aytdim bu olma o'g'irlikka kelibsizlar-da. Hech qanaqa o'g'irlik emas. Noto'g'ri o'ylaysiz. Kimsan sen o'zi? Ha, Nishonbek aytibdi-ku, agar tanigan bo'lsangiz agar. Mana kim udil korobkaga solib podarka qilishmoqchi. Har safar o'g'irlik yurgan bo'lsa senagaring-da. Men aytdim-ku, birlar qara payxon qilib tashlagansizlar. 2 haftadan beri kuzataman mana shu kim payxon qilgan ekan deb. Kimning qo'ylari, kimning echkilari? Bu qo'ylar emas, boshqa qo'ylar. O'sha echki senaganing-da? Ha, o'zing. Ya kimsan sen, ey kattabek? Palonchiman. O'zing bosing. O'zing tarafkaga bitta olma to'ldirsang, bilasan, 500 kilo olma ketadi. 3000 ga hisoblagan 1.5 million bo'ladi. Kim to'laydi? Men to'laymanmi uni? Mana eshiting, bo'ldi. Mana eshitasizmi? Mana mana shu karobka ichiga solib, bitta tashkilot odamlarini mana mana shu ichiga solib podarka qilishmoqchi edi, surpriz. Qanaqa tashkilot? Bo'ladigan gapdan gapirgin. Qanaqa tashkilot u? Kim javob beradi? Bu tashkilot nomini ayta olmayman sizga, mana aytaman. Kim u? Qanaqa tashkilot ekan u? Mana eshiting, mana podarka qilishmoqchi edi. Moskvadan qanaqadir san'atkor kelyapti ekan. Shunga karobkani ichidan chiqib berasan, surpriz bo'ladi deyishdi. Xo'p dedim. Ey, qaydan kelgan bo'lsin, kir mana shu qarob. Kim u? Xo'jayinlarga men javob berishim kerak. Yo'q, javob berasan. Abi javobgarligim berish kerak. Qanaqa bo'lasan sen? Qo'pollashma. Yo'q, yana urupan qo'yadi. Urup qo'yadi. Ha, siz agar sizga kelaman deb o'ylab o'tiraman. Yoki shu narsani niyat qilmaganman. Ha, nimaga bu yoq qolib ketasizlar? Boshqa joy yo'qmi, boshqa joy? Qattan bilaman, aytdim-ku sizga bitta tashkilot odamlari olib kelib, bachaqa tashlab ketishdi. O'zim ham hayronman. Hozir katta ko'chaga chiqib ketishim kerak, qaytishim kerak. Uraymi, ha? Yomon qilib gapiring. Yo'r, mana bu yo'r. Yo'r, mana bu. Qo'y, yo'r. Qattaman o'zimi? Qozog'istondasan, qayda bo'lardim? Yo'r, mana bu. Qara, katta ko'chaga qarab chiqsam bo'ladi. Katta ko'cha bu yoqdan 10 km. Hozir mana bu yoqqa borsang, mana bunday, mana bunday itlarim bor. Obek! Obek! Ey, to'xta, hozir boramiz shiyponga hammasini aytasan. 2 haftadan beri hamma ekinlar paymol bo'lgan, ularning sharaflarini to'lash kerak. Hammasini seni bo'yniga qo'yamiz. Men bo'yniga qo'yamiz. Eshitmaydi, hoji, xo'jayinni oldi, boramiz hozir. Hammasini sharaflarini to'laysan, ana undan keyin qo'yib yuboramiz seni. Yo'q. Endi men mana bo'ynimni qo'yasiz. Mana mana hamma joy paymol bo'yapti. Bugun kelib turibsiz siz agrotizga. Bo'lmasa kim olib ketdi aylagan bu shikarob? Ey, to'g'ri sizga surpriz qilishmoqchi edi. Bo'ldi. Yo'q, aniq to'g'rimi? Kim olib keldi? Nimaga olib keldi? Kir karobkanga bo'lmasa. Kirmayman. Tinga bir quvar. Qo'y. Qo'y. Qo'yvar. Nima bo'lsa? Ey, qo'yvar. Bobi. Qo'yvar. Qo'yvar endi. Qo'yvar. Yo'q, qo'yvar. Yo'q. Ey, qo'y. Sab qo'pollashmasan, aqli. Qozog'istonda bo'lsa ham, boshqa joyda ham bo'lsa ham, sab o'p hurmatli. Ey, men javob uraman shunaqa, va? Javob beraman deganman. Ye? Mazgit turaman. Mana mas karobkan ichiga solib, mashga olib kelib qo'yishdi. Men o'zim xohlab kelganim uchun osmi? Kim olib keladi o'sha? Kim olib kelgan? Tashkilot, tashkilot. Ey, men bega menga ham javob beruvchi, men bilan kelli o'zir. To'g'ri tushungingdan sen karobkaga kir. Tulaga kirmayman. Ye? Kirmayman. Yomon. Siz qiling, kirmayman. Olib boring o'sha rahbarlar zotiga, gapirsin. Yur, rahbar zotiga olib boraman. Ochib og'zingni chiqaman. E, to'xta. Bormayman. Ey! Chopchi. Chopchi. Ey! Bormayman. Olar. Yuborasan. Olar. Ye. Ey. Jumotev. Ey. Jim. Ey. Yiqlama, qo'y. Tog'a qo'yib yuboring de. Xo'jayinni oldiga boraman. Bobikni oldiga tashlaymi yo qarzini to'laysanmi shu taraf? To'laysan, ha? Xo'jayinni oldiga boraman. Ha. Mana. Mana xo'jayin. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qalbimiz biroq
qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda. Xafa bo'lishiroq. O'zi to'g'risi mana shu ko'rsatuvni oldindan bir taklif etishgandi. Sal hayqibroq turdim. Unda faqat mendan mehmon sifatida foydalanishdi, ya'ni Sitora Farmonovaning ofisiga ayiqchi solib ketishdi. Endi haligi podarkka korobka ichiga solib oboramiz deyishganiga mana ishonaman. To'g'risi haqiqatdan ham oldindan bir ikkita shou biznes vakilini xonadoniga korobkada chiqib surpriz sifatida borgan edim. Bu safar ham shunaqa bo'ladimi desam, men bir boshqacha narsa ko'rdim. Dalani o'rtasida yotibman. Va dehqon o'z rolini juda ajoyib ijro etdi. Sal qolsa urib yorardi haligi kaltaga bilan ham. Xafa bo'lishi ko'rsatuvidan xafa emasman. Lekin umid, senda alohida gapim bor. Xafa bo'lish yo'q. Juda ham samimiy, beg'ubor va iste'dodli aktyor Dilshodbek Katabekovga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz azizlar. Bundan tashqari bizni kichkinagina kameralar bilan ta'minlayotgan Mikrokam savdo belgisiga ham minnatdorchilik bildiramiz va albatta bizni homiylarimiz. Soqol olish etikasini targ'ib qilishda charchamayotgan Liderman savdo belgisiga, VF ichimliklariga hamda Candy Gold shirinliklariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz azizlar. Sizlar bilan Abror Baxtiyorovich bo'ldi azizlar. Agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, albatta xafa bo'lish yo'q. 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 Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.